Assalomu alaykum hammaga. Meni ismim Bekzod. Bugundan boshlab hop Dracula 13 YouTube kanalimga mana shunaqa kichkina-kichkina templatelar yuklab boraman. Uni GitHub'imga ham yuklayman. Uni ham bemalol olib ishlatsanglar bo'ladi. Yoki o'zlaring qilmoqchi bo'lsanglar ham videolar ko'rib qilib o'rganib olishlaring mumkin bo'ladi. Bugun qiladigan narsamiz mana buningga o'xshash karusel qilib ko'ramiz bugun. Onu ko'rishingiz mumkin. İkita slide. Hop, 4 ta image. Mana bu holatda avtomatikki o'tadi. Buni qanday hosil qilish, hamma narsalari bor. Buni React Slick degan kichik kutubxona bilan birgalikda qilamiz. Birinchi darsimiz uchun shuni o'zi yetarli. Keyingi darslarda sekin-sekin buni modern React Carousel darajasiga olib chiqamiz. Hammaga rahmat. Bo'lmasa ham darsimizni darsimiz templateimizni qurishni boshlaymiz. Xo'p, endi o'rganishni boshlaymiz. Birinchi bo'lib bizga mana bu yerga bitta papka sazlatib qo'yamiz. Papkamiz bo'lsin, misol uchun React Carousel. Endi uni ichiga kiramiz. Uni ichiga kiramizda xuddi shu oynadan CMD'ni ochib olamiz. CMD'ga o'zimizni React projektimizda sazlatib qo'yamiz. Create React app for Carousel. Endi bu internet tezligiga bog'liq bo'lganligi uchun hozir videoni to'xtatib turaman. Bu sazdat qilingandan keyin videoni davom ettiramiz. Mana va nihoyat proyektimiz hosil bo'ldi. Buni bitta ishlatib ko'ramiz. Mana buni copy paste qilamiz. Xo'p, endi bu ram bo'ladi. Mana ko'rishimiz mumkin. Bizda React projektimiz hosil bo'ldi. Hozir ram bo'lish jarayoni ham ketyapti. Starting demani successful. Hop, mana ko'rishimiz mumkin. Endi bugun sizlar bilan qilmoqchi bo'lgan karuselimizda oddiy qismlarini qilib ko'ramiz. Keyin sekin-sekin yana 2 marta karusel qilib ko'ramiz. Unda modern darajagacha bo'ladi. Hop, bo'ldi. Buni to'xtatamiz. VS kodimizni ochib olamiz. VS kodimiz ochildi. Endi o'zimizga kerak bo'lmagan narsalarni o'chirib tashlaymiz. Misol uchun mana bu source dagi slide ko'rinishini ozgina kattalashtiraman. Bo'ladi. Crest. Hop, setup, report, svg, test. Bular bizga kerak emas. Shift delete. Endi index.js imizdan kerakli narsalarni o'chirib tashlaymiz. Bo'ladi. Hop, app bilan indeksni endi tozalab olishimiz kerak. Index.js imizda eng kerakli bo'lgan narsalar bo'ladi. Bitta misol uchun bo'lishi mumkin. Biz nastroykalarimiz oldin yozib olamiz. Settings. Bittan ketadi. Endi yulduzcha margin 0, padding 0, box sizing border box. Endi pastdan ketadi. Misol uchun body, font family, sans serif. Undan keyin ketishi mumkin UL. Hop. Lead style'na. Undan keyin ketishi mumkin. Hop. Anchor. Unda text decoration'na. İyi biz ishlatishimiz mumkin bo'lgan ranglarni shetda berib ketsak bo'ladi. Misol uchun berishimiz mumkin. Root. Voy, bittalimidi. Root
Hop. Main color. Main color ya mesela için ne yaş kurgan aynı bir işimiz mümkün. 12, 12, 27. İyi ak. Main white. Şimdi uzunuz akımız. Ondan ki işletişimiz mümkün. Hop. Mesela için tıllarım. Main gold. Bu adaşmasam F0, C0, Tornol idi. Bundan keyinki tarif main black. Main black'imizga qop-qora bersek ham bo'ladi. 000 bo'ladi. Endi bu indeksimizda hamma joyda ishlatishimiz mumkin. Endi app CSS'imizga keladigan bo'lsak, buni tozalab tashlayveramiz, kerak emas. Bo'ldi. Endi bu joyda CVG logomizni o'chirib tashlaganmiz, buni olib tashlaymiz. Hop bo'ladi. Hamma narsamizni tayyorlab olamiz. Endi bizda nima bo'ladi? Nastroykamizda bo'ladi bitta konteyner bo'ladi. Hop, hozir Bootstrap yoki boshqa narsa ishlatmaganligimiz uchun konteynerda qo'lda yasab olishimiz kerak. Container width 100%. Hop, max width misol uchun ko'p kompyuterlarga moslab 1300 piksel bersak bo'ladi. E margin tepa pastdan 0, ikkala yondan avtomatikski bo'ladi. Index CSS'imizga endi qaytib tegmaymiz. Hop, app CSS'imizga endi mana bu joyimizga container berib qo'ysak bo'ladi. Container buni ko'rishimiz uchun mana bu yerga yozishimiz mumkin. Hop, bu JavaScript ekan. JSX ga moslab olamiz tezroq yozish uchun. Bunga aytishimiz mumkinki, hop, modern katta bilan yozaylik. Modern React Carousel. Bu karuselimizgacha bo'lgan narsalarni o'zimizga olib oldik. Endi bizga kerak bo'ladigan yana kutubxonalarimiz bor. Bulardan ikkita kutubxonadan foydalanamiz. Birinchisi React Slick. Hop, internetimiz ozgina sekin ishlayapti. Mayli, yaxshi bo'lib ketadi. Uni ishlatishimiz uchun bunga buni saytiga kirib olamiz. Hop, mana. Bu React Slick'da ofitsial sayti. Endi buni ishlatishimiz uchun docs dokumentlarga o'tamiz. Unda oddiy bitta example berib ketgan. O'zi yozilyapti. Hop, misol uchun aytyaptiki, bu yerda React Slick'da o'rnatib olinglar, Slick Carousel'da o'rnatib olinglar deyapti. Buning uchun React Slick'da o'rnatib olishimiz kerak. O'zimizda faylimizga o'tib olamiz. Hoch. Hop. npm i react slick. Hop, react slickdan keyin mana bu yerda aytyaptiki, slick karuselni o'rnatinglar deyapti. Slick carousel ekan-a. Carousel bo'ldi. Bular o'rnatguncha ham endi internetimiz cheksiz tez bo'lganligi uchun ozgina pauza berib turaman. Mana muvaffaqiyatli bu ikkala kutubxonamiz o'rnatildi. Endi buni qanday ishlatishni ko'rib olishimiz mumkin. Hop, bitta beryaptiki, manbalarni indeksimizga yoki CSS'imizga berib olishimiz kerak ekan. Buni olamiz, kopya qilib. O'zimiz endi indeksimizga emas, app CSS'imizga eng tepasiga bitta qo'yib qo'yamiz. Endi import bo'lganligi uchun bu yerga mana bu elektron pochta belgisi qo'yiladi. Hop, bo'ldi. Endi ishlatishimiz uchun bironta example slayderda olib ko'ramiz. Hop, bo'ladi. O'zimiz yozsak ham bo'ladi bularga qaramasdan. App CSS hozircha tursin, index.js dan chiqib ketamiz, app.js ga o'tamiz, modern slider. Endi bu yerdan ketadi. Biz import qilib olishimiz kerak bitta slider degan narsani.
Mana slayderimiz chiqyapti. Reaksiyalikdan. Unga bosamiz. Mana tepaga avtomatski import qilindi. Bo'ldi. Buni ichiga endi yozishimiz mumkin. Endi mana bu joyga men papka ochaman. Images degan. Images ichiga endi bir qancha desam ekan. 4 dona rasm olaylik aylantirish uchun. Hop, rasm faqatdan olamiz. Mana o'zim backgroundlarimdan olsam bo'ladi. Hop mana. Hop. Bittan chavandoz olsak, ajdar olsak. Bitta. Mana bunaqa dotadagi bitta odamni olamiz. So'ngida drakularni olsak bo'ladi. Buni kopya qilamanda. O'zimizani hop React karuselimizda ichidagi image papkaga tashlayman. Ular nomlab olamiz. Hop, image bar. Enter. Image 2. O'zimizga tushunarli bo'lishi uchun. Nima bo'lyapti? Image 3. Va so'ngida image 4. Bo'ldi. Bittan chiqib ketsa ham bo'laveradi. Mana images degan papkamizda 4 ta rasm paydo bo'ldi. Endi bu rasmlarimizni o'zimizga chaqirib olishimiz kerak. Hop, import. Hop, image 1. From hop nuqta slash images images ichidagi hop image 1 nuqta png. Endi shu holatdan kopya qilib olaman. 4 marta. İkalasiga teng yozish uchun alt qo'yib yubormagan holda bosamiz. 2 3 4. Endi bitta o'zimizga array hosil qilib olamiz. Constant images. Images ichida bo'ladi. Hop, image 1 virgul, image 2 virgul, image 3 virgul, image 4. Bu to'ralasini bitta arrayga oldik. Endi biz slayderimiz ichiga shu narsalarni chaqirib olamiz. Array hosil qilib olishimizdan maqsad bittalab chaqirmaslik uchun mana bunaqa qilsak bo'ladi. Hozir tushunib olasizlar. Image.map ketadi bu yerda. Xo'p. Index virgul hop image. Buttan ketadi array arrow function. Undan keyin ketadi constda misol uchun divimiz bor. Hop, divimiz bor. Div ichida ketadi image. Image source'ga mana bu image'imizni berib yuborsak bo'ladi. Image. Hop. Endi buni proyektimizni run qilib ko'ramiz. npm start. Oldingisidan tezroq bo'ladi deb o'ylayman bu runimiz. Yaxshi, yomon emas. Oh. App.js'da image 1 topilmadi deyapti. Image'larimiz nimaga topilmaydi? Hop, images ichida image 1 vay. JPEG ekan-u. JPEG. JPEG, JPEG, JPEG. Endi ko'radigan bo'lsak, modern karuselimiz bor. Lekin nimadir chiqmadi. Nimaga chiqmadinglar?
Hop, elements ga kiramiz. Body, root, container. Hop, hop, hop. Amal. Hozir chiqarib yuboramiz o'zimiz. Slaylerimiz ichiga endi mana bu joydan ko'rsak bo'ladi. Hop, settings degan obyekt yaratib yuboramiz-da. Settings'ga berişimiz mümkün o'zimiz. Masalan, mana bu narsani berib ko'raylik. Olamiz, ko'chiramiz. Bitta ketadi. Settings. Settings endi slider'ning ichiga berib yuboramiz. Bunda hop, 3 nuqta bilan obyekt berishi hammamiz bilsak kerak. Settings. Buni ko'radigan bo'lsak, 4 ta rasmimiz qattandir chiqdi mana. Lekin o'zimizga ko'rinmayapti negadir. Konteynerimiz bilan ozgina ishlab olishimiz kerak menimcha. Hop, bu imijimizni olmadi shikli. Image.map image image keldi, image oldi. Nega unday bo'ldi bilmadim. Hop, key. Key image. Index hozircha kerak emas bizga. Mana key property'miz xato bo'lganligi uchun olmayotgan ekan. Buni olib tashlayman. Mana ko'rishimiz mumkin, rasmlarimiz chiqib yotibdi. O'tadi. Yomon emas. Prosta tak bu rasmlarimizga hali ishlov berilmaganligi uchun parod qilib tashlayapti ashi. Bo'ldi, bu narsa bilan ishlaymiz. Biz birinchi nima qilamiz? Slayderimizni ichiga bitta div hosil qilamiz. Bitta hosil qilish mumkin. Misol uchun slayder degan div hosil qilsak bo'laveradi. Bu narsani ichiga olamiz. Xo'p, bo'ladi. Endi bu slayderimizga ozgina ishlov berib yuborsak bo'ladi. Slayderga width berishimiz mumkin. 100% height berishimiz mumkin. Misol uchun 600 piksel. 600 emas, 400 piksel. Hop. 400 piksel bo'ldi. Endi bizning ham slaydlarimiz bor. Bularimiz ham qandaydir div ichida. Ularga ham class name bera olamiz. Bo'lishi mumkin slide. Endi slaydimizni olamiz. Har safar bo'lganligi uchun width 100%, height 100%. Bu 100%imiz mana bu 400 ga teng bo'lishi uchun 100% bo'lyapti. Xo'p, mana nima bo'ldi endi? Tushunmadim. Xo'p, buni height'ini olib tashlaydi. Nima bo'lyapti ekan ko'rinadi. Tushunarsiz holat. Successful bo'ldi. Oh shit, bu slayderimiz bu slayderimizdan tashqarida bo'lishi kerak. Slayder ichida faqat o'sha takrorlanadigan narsalar bo'lishi kerak. Faqat bitta narsa bo'lib qolsa, bu narsa xato hisoblanadi. Mana endi to'g'ri bo'ldi menimcha. Buni height'ini to'g'rilaymiz. Mana. Bo'ldi, yomon emas. Endi mana bu slaydimizning ichidagi rasmni ham shunga to'g'rilab olishimiz kerak. Hop. Image. Endi ko'radigan bo'lsak, mana rasmimiz chiqib ketmagan holda normalni turibdi. Mana o'tadi. Tamam, bu narsa nimaga bo'lyapti, bilmadim. Bitsini. Shuni 99 qilaylik-chi.
bu narsa kattalar kattadır bu yan kamçılığı böyle yaptı hamaylı. Bu oddiy slider bu bo'ldi. Endi bizda nastroykamizni ko'radigan bo'lsak, slaydlarimizda speed bor ekan 500, auto show bor ekan, dotlar, dot chiqyapti o'zi, dot chiqyapti. Aha. Endi misol uchun slides to show bo'lyapti. Slides to show ga ikkita berib ko'rishimiz mumkin. Slaydlarimiz ikkitadan ko'rinadi. Hop, hop, hop. Hop. Bu narsamiz manimcha yemadi. Foiz bilan ishlaganimiz uchun. Bu narsa aniq piksel bilan ishlasak manimcha yaxshi bo'lsa kerak. Hop. 300 ga 250 qiladigan bo'lsak. Ana slaydlarimiz yegandek bo'lyapti. Vidsini 100% qilib ko'raman. Mana cho'zilgan holatda bo'lib qoldi. Height'ini 450 qilib ko'raman. Mana sal yegan holatga keldi. Yomon emas. Xo'p, davom etamiz. Bu narsamiz konteyner ichida bo'lganligi uchun sochilmaydi. Lekin kirganda parod qilish mumkin. Davom etganimizda nima qilishimiz mumkin? Buni auto shock avtomatikki o'tadigan qilishimiz mumkin. Avtomatikki o'tadigan qilish uchun mana bu joydan examples ga o'tamiz. Mana bu joyda bor auto play mode. Auto play mode da ketyaptiki. Hop, mana mana settings'dagi mana bu property bor. Auto play bor, auto play speed bor. Shu narsani ikkalasini berib qo'ysa yetarli bo'ladi. Obyektimizga mana qo'shamiz. 2 sekund emas, 1 sekund yetar. Mana refresh qilib yuboramiz. Hop, har sekundda o'tishni boshlaydi. Qani? Mana avtomatikki o'tyapti har sekundda. Yomon emas, karusel uchun, oddiy karusel uchun bo'laveradi. Hop. Videomuz cho'zilib ketmasligi uchun bugungacha shu joyda to'xtatamiz. Keyingi safar shu karuselimizga o'xshash karusel qilamiz. Shu karuselimizdan ko'ra u yaxshiroq bo'ladi. Xo'p, effektlar bilan ko'proq ishlaymiz degan bo'laveradi. Hammaga rahmat. Xo'p, like, podpiska kerak emas. Mabodo yoqsa rostdan o'zlaringiz bosasizlar.